Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Mo'yka Master. Ish faoliyatimiz Moskvada ketyapti. Xullas, qishdan chiqqandan keyin Moskvada mashinalarning kuzovini qanday tozalash kerak? Потому что Moskvada yo'llarga tuz sepiladi, reagent bo'ladi, mashinaning kuzovlari вообще shumshava bo'lib ketadi, жерный грязь. Bu обычный moykada ketmaydi. Ko'p gapirishdan foyda yo'q. Lutchi rezultatini ko'ringlar. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Kanalimga podpiska bosib, like bosib, qo'llab orasizlar. Hammalaringga rahmat. Dalshi videoni tomosha qilinglar. O'zingizlar tushunib olasizlar. Ko'rdinglar, ximiyani polni ko'zovga sepib chiqdik. Endi dalshi 5 minut kutamiz-da, yangi gubkani olib, polni gubka bilan bir qator o'tib chiqamiz. Juda hammasi toza bo'lishi uchun. Mana ko'rishinglar mumkin, bu oxirgi rezultat. Boshqa sredstvo ishlatilmagan. Просто kadr kam olingani uchun gubkada o'tilgan joyi olinmagan. Просто shu ximiya bilan tozalangan kuzov. Hammaga rahmat.